Barchaga assalomu alaykum. Soul Life YouTube kanaliga xush kelibsiz. NFT non-fungible token. NFT nima bu o'zi? Bir yillik ichida juda hype bo'lib ketdi, juda katta va yuqori shov-shuv bo'lib ketdi shuni orqasidan va bugungi kunida 2022-yil mart-aprel oylarida umumiy kapitalizatsiya, ya'ni butun dunyoda NFT bilan qiladigan savdo 10 milliard dollar hisoblanadi va bir kunlik savdo, ya'ni sotish yoki sotib olish NFT'larini bir kunning ichida 9,5 million dollar butun dunyo bo'yicha. Hozir qayerga qaramasangiz, barcha odam NFT bilan shug'ullanadi. Elon Musk, Neymar, Ronaldo, Beyoncé, boshqa bir kinoaktyorlar yoki aktrisalar. O'rta Osiyoda bitta student 4 yil mobaynida har kuni o'zini rasmga olib qo'yib, oxirida bitta kollaj qilmoqchi bo'ldi. Lekin 2021-yilda o'zini 1000 ta rasm tushgan rasmlarini kriptobirjaga NFT qilib yaratgan va 1 million dollar ishlab olgan. O'zi bu odamni qarasangiz bir bo'lmagan yigit, lekin 1 million dollar yo'q joydan ishladi. Elon Musk o'zini itlarini, Doge, Shiba, memlarini NFT qilib shov-shov yaratdi va shuni orqasidan juda katta daromad ko'rdi. Undan tashqari Bored Ape, ya'ni maymunlarni bir bo'lmagan, bir hech kimga yoqmaydigan rasmlarni ishlab chiqarib, hozir uni kapitalizatsiyasi 13 ming efir, ya'ni 1 milliard dollarga chiqib bo'lgan. Endi NFT tushunchani sodda qilib tushuntirishga harakat qilaman. O'zimiz jay darsiga NFT nima bu o'zi? Misol uchun menga 10 ming so'm qarzga berdingiz. Mana bir haftaga qarzga oldim 10 ming so'm. Oradan bir hafta o'tib, men sizga 10 ming so'm qaytarib beryapman. Lekin bir kupyurada emas, ikkita 5 ming so'mlik qaytarib beryapman sizga. Yo'q deysiz, haligi men bergan kupyurani qaytarib berasiz. Bu yerda mana identifikatsion raqamlar, bir seriyali raqamlar yozilgan. Xuddi shuni qaytarib berasiz deysiz, lekin qimmat baholikda bir xil, mana bu 10 ming yoki 2ta 5 ming so'mlik. Endi NFT o'zini almashtirmaydigan token hisoblanadi, non-fungible token, nevzaimozamenyaemy token, almashtirib bo'lmas token desa ham bo'ladi. Bu muammoni bizga yechib beradi. Misol uchun, mana sizda bitta it bor. O'ylaylik, bir dvornyashka it. Bir yil boqvasiz bu itni, mana boqdingiz, laqab berdingiz, qariysiz unga. Endi oldingizga bir jo'rayiz keldi. O'rtoq menga itingni bir haftaga berib tur deydi. Uyga kerak. Itni berib yuborasiz va oradan bir hafta o'tib, sizga xuddi shu kuchukchani turishini bir yillik, bir yosh yashar itni, xuddi o'sha bir xil rang, lekin boshqa it, boshqa laqabi bilan boshqa it olib kelib beryapti. Umumiy olib qaraganda bu ham it, bu ham it. Bu ham bir yillik, bu ham bir yillik. Rangi bir xil, bir xil. Lekin siz joydan tanib olasiz-ku, yo'q, bu meni itim emas, bu men sizga boshqa itni berganman. NFT bu muammoni bizga yechib beradi. Endi NFT qayerda kerak bo'ladi? Real qayerda ishlatsa bo'ladi NFT'ni? Har kuni yangi NFT bir yuzlab paydo bo'ladi. Qaysi kerak, qaysi kerak emas, oxirida 100 dan ikkitasi foydali bo'ladi. Qolgan 98 ta scam exit, yolg'on va hech kimga kerak emas, faqat shov-shuv bo'lgan NFT bo'ladi. Endi meni shaxsiy fikrim bo'yicha NFT bu online o'yin. Misol uchun MMORPG, multi online real play game. Masalan, PUBG emas, bir World of Warcraft yoki Lineage yoki League of Legends o'yinlarida sizda bir qurol bo'ladi yoki bir shit bo'ladi yoki bir qanaqadir kiyim bo'ladi. Mana shu kiyimlarni sizga bir qanaqadir xarakteristikani ko'rsatib beradi. Plus 10 ta udarga yoki plus 20% bronyaga va hokazo.
boshqa odam shuni podelka qilib ispotlab berish uchun bizga NFT shu muammoni yechib beradi. Ikkinchi o'rinda misol uchun dokumentatsiyada. Masalan, notarius yoki bir savdo bo'lganda, sotib olganda yoki sotganda shartnoma tuzganda o'sha joyga bormasdan udalonni qilib siz NFT bilan tasdiqlasangiz bo'ladi. Bu muammoni ham yechib beradi. Lekin siz savol berishingiz mumkin. Misol uchun bir bo'lmaydigan rasmlarni, hozir bir robot rasmlarini yoki maymunlarni rasmlarini chiqarib, odamlar 100 ming dollarga, 1 million dollarga sotishyapti. Misol uchun men ham bir screenshot qilib yoki zakachat qilib, men ham shu birja savdoga chiqarib sotsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Lekin birinchi chiqqan marketing orqali reklama bergan odamda o'sha NFT bu raqam. Bir nechta ispotlab beradi. U odam birinchi sizdan birinchi bo'lib boshida chiqarib qo'ygan rasmmi yoki maymunni shuni ispotlab beradi. Mana shu raqamli qo'l, raqamli podpis. O'zi O'zbekistonga ham kirib keldi NFT mavzu. Bizda meni bilishim bo'yicha Shavkat aka Egamberdiyev, She Egamberdiyev degan Instagramda username bor va men OpenSea birjada o'zim shaxsan ko'rganman. U yaratgan qisqa videoni, 5-10 sekundli videoni 13 ming dollarga, ya'ni efir kriptovalyutada sotganini o'zim ko'rganman. Endi NFT da kim pul ishlasa bo'ladi? Har bir odam, o'zi bir yaratuvchi odam, творческий odam desa ham bo'ladi. Musiqa yoki bir dizayner, rassom, 3D vizualizator va hokazo bir texnologiya bilan shug'ullanadigan mutaxassis NFT ishlab chiqarsa bo'ladi. Endi 5 minut ichida NFT qanday yaratsa bo'ladi? Kelinglar, men sizga hozir o'rgataman. NFT bo'yicha savdo. Bu men o'zimni shaxsiy stranitsa, bu yerda men barcha o'zimni NFT chiqarib qo'yganman. Endi hozir yangi NFT mint qilib, ya'ni yaratib, sotishga chiqarib qo'yamiz. Albatta, OpenSea birjaga men ssilkani qoldiraman. Bu videoning tagida ssilkasida bo'ladi. Endi create degan joyga bosamiz va o'zimizni MetaMask kashlok ulaymiz. MetaMask hamyonimiz tasdiqlashni so'raydi, shuni podpisat bosamiz va saytni ichiga yaratishga kiramiz. Mana create tugmani bosib, endi hozir mana rasmni qo'shib yuboramiz. Men esa avvaldan zakachat qildim bir rasmni ornaments. Bu bizda mana shaxsiy sayt bor. Manimcha adashmayotgan bo'lsam, TBC bank ishlab chiqargan bu barcha rasmlarni, O'zbekiston ornaments va identikalarini hammasini bitta saytga yig'ib, lekin bular ofertada bergan, bu hammasi tekin, demak, ishlatsa bo'ladi. Xo'p, xullas, bu mana shu rasmni, bodomni biz qo'shdik. Endi item name bodom qilib yozamiz. Bizda ssilka bo'lmaydi, description, bu degani opisaniya. Rasmda nima ko'rsatma bergansiz, nima demoqchisiz bu rasm bilan, qachon yaratilgan, kim orqali yaratilgan va qaysi mavzuni bizga inglatyapti, bizga bir o'rgatyapti rasm, o'sha descriptionda yozasiz. Iloji borguncha ingliz tilida yozasiz, chunki 90% ishlatuvchilar, birjani ishlatuvchilari ingliz tili bilan foydalanadi. Bu yerda kolleksiyaga taqasa bo'ladi. Menda o'zi avvaldan bir kolleksiya yaratilgan, shunga men UZB Ornaments kolleksiyasini tanlayman. Bu yerda bir har xil svoystvo уровень, ya'ni rasmni popularnost ko'tarish uchun har xil mana level va statistikalarni siz qo'shasiz. Endi muhim joyi mana blockchain tanlaganimizda biz poligonni tanlaymiz. Shunda biz tekinga, ya'ni bepulga, birjaga savdoga chiqarib qo'yamiz. Agar biz Ethereum platformani tanlagan bo'lsak, bizda bir 25 yoki 30 dollarga yaqin pul komissiyani evaziga so'raydi. Shunga meni tavsiya Polygon, bu ham smart kontrakt, efirda ishlab chiqarilgan, faqat bepulga siz
çıkarıp olasız ve create tugmanı basamız. Ha, bu bize hakikaten adamligimizni tekşiradi Google. Shodni perekhod. Ana shuni belgilaymiz. Endi velosiped. Bo'ldi. Endi kutish kerak. O'ylayman, bizning uz online internetimiz yaxshi ishlaydi va 20 megabaytli rasm tez orada albatta OpenSea birjaga sotuvga tushadi. Ya'ni platformasiga tushadi. Keyin narxini biz alohida belgilaymiz. Rasmim qo'shildi. Mana bodom rasmimni ochamiz va bu yerda ikkita katta tugma bor. Edit, ya'ni bir o'zgartirishlarni kiritish va sell. Sell tugmani bosamiz va quyidagi Ethereum yoki DAI yoki USD dollar bu elektron dollarda narx navoni belgilaymiz. Misol uchun 0.01 efir tangasida biz baholaymiz. Bu taxminali bugungi kunida bugungi kursi bilan 28 dollar so'raymiz bu rasmga. Complete listing bosganimizda bu birjaga qo'shiladi. Hozir biz belgilangan narx navoga bizning MetaMask hamyonimiz orqali tasdiqlab qo'ydik va mana ko'rib turganingizdek transaction successful, ya'ni bizning NFT'miz birjaga qo'shildi va narx navo bunga qo'yildi. Endi mana bo'sh sahifani ochib, mana bodomni ko'ryapmiz. Ochamiz. Mana 19 minut oldin mint bo'lgan, ya'ni minted bu ishlab chiqarish. NFT ishlab chiqarishni o'rganib oldik, lekin liquidness degan tushuncha bor. Liquidness bu degani xohlagan odam xohlagan vaqtda palonchi joyda, pistonchi birjada o'zini NFT'ni ishlab chiqarsa bo'ladi. Lekin liquidness bo'lmasa kimga sotadi? Kimga kerak bo'ladi? Va bu bergan taklifga auditoriya qanday qilib marketing yoki bir reklama orqali kelib sotib oladi? Mana shu sotib olish va mashhurali bo'lish liquidness deb terminni aytiladi. Ya'ni NFT ishlab chiqarish bu oson. Mana ko'rdingiz, 5 minut ichida biz NFT'ni mint qilib, ya'ni ishlab chiqardik, yaratdik. Lekin kimga sotish bu ikkinchi yo'l. Video sizga yoqdi, umiddaman. Albatta izohda qoldiringlar, kim NFT yaratmoqchi bo'lsa, shaxsan o'zim ko'rsataman agar qiyinchiliklari bo'lsa va kommentariy, 1000 ta kommentariy bu videoda yig'ilganda, albatta o'zimni kolleksiyadan bepulga o'zimni NFT'ni podarka sovg'a qilib beraman. Barchaga omad va ishlaringizga rivoj.